Astagfirullah. Wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Yani birinci cahili davri, cahiliyat davrilerde yalangoç bo'lib chiqmanglar degan oyat o'qilganda İbn Abbos mana shu oyatni sharhlab aytdiki, odamning ikki farzandi dedi. Ko'paydi. Tog'da Shis bilan qolganlar, sohilda Qobil bilan qolganlar. Tog' kishilari tog'da qolganlar. Erkaklari chiroyligida, ayollari unchalik go'zalmas. Endi sohilda yashagan Qobilning zurriyotini ayollari chiroyligida, erkaklar unchalik chiroyli emas, Ibn Abbosga keltirilgan. Shayton sohilda yashaydigan odamlardan biri uyiga yosh yigit suratida xizmatkor bo'lib ishga yollandida, sekin-sekin musiqa asboblarini yasab, ularga chiroyli ovozlarni chiqarib ko'rsatib berdi. Sohildan chiroyli ovozlar tog'dagilarga eshitila boshladi. Ba'zi bir odamlar tog'dagilar sohilga bir ozgina quloq solishdi. Shu suratda vaqt o'tdi. Sohildagilarda bir kun hayit bayrami bor ediki, ayollari yalang'och bo'lib o'nga tushib berardi. Tog' kishilar bor tomosha qilib turardi-da, ayollarning chiroyligini ko'rib, ularga bir boshqacha nazar bilan qarashdi. Shunda aralashmasdi, faqat tomosha qilib turishardi. Tog'chilardan bittasi jur'at qilib bordi, aralashdi, keldi-da bu odam chaqirib ketdi. Ana shunda birinchi marta zino sodir bo'ldi. Endi nimadan boshlanyapti zino? Yalang'och bo'lishidan boshlanyapti. Shunday zamonlar keladi degan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarida kiyimli yalang'ochlar paydo bo'ladi. Birodarlar, Imom Shofiy bir marta o'qib yodlab oladigan narsasini 3 marta, 4 marta o'qib zo'rg'a yodlagandan keyin ustozi vakiliga nimaga meni zehnim pasayib ketdi? Har kuni bir marta o'qib yodlardim bu narsani desa, hozir kelyapti, nima ish qildingiz deydi. Domlasini oldi. Qarasa, bir ayol kishining tovoni ochilib qolgan bo'lar ekan. Tovoniga ko'zi tushib qolib, 75% aqli ketib qolyapti zehni. Birodarlar, bizni kallamizni yana tutab ketmayapti. Bilib qo'yinglar, har safar qaraganimizda aqlimizdan inson bitta gunoh qilar ekan, aqlidan bir qismi uchadi, qiyomatgacha qaytib kelmaydi. Bir marta gunoh qilamiz, rizqimiz qiyiladi. Hadislarda keldi, odam bolasi o'zi qilgan gunoh tufayli rizqini qirtaytirib oladi deyapti. Ko'zimiz yerga olib qochar ekan-da birodarlar. Biz aqlimizga ehtiyot qilyapmiz, rizqimizga ehtiyot qilyapmiz, Parvardigorimizni muhabbatiga sazovor bo'lyapmiz. Qaradizam deng, boring qaradizam mana, oxirigacha qaradiz. Chumo bakoydan ham qarab qo'ydingiz orqasidan. Shaxs chiqdimi? Ko'ringlar-da, qaysi darajaga o'tib ketdik. Imom Shofiyni pokizaligini qarangki, tovoniga, u ayoqni bu yoqqa avrat hisoblanmaydi, oshiqdi past ayol kishiniki. Tovoniga ko'zi tushib qolganda, zehniga shunday ta'sir qilgan ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan turdi, bir sassiq havo keldi deydi. Qalon joyda munofiqlar yoki yahudiylar bizni g'iybat qilyapti dedi. G'iybatni hidini sezishgan ekan. Chunki ular g'iybat qilmaganligi uchun sezgan. Biz nimaga hozir sezmaymiz desa, biz toza havo olmadik hali bir amatda. G'iybat hidini farqlashlik uchun. Shunday emasmi? Biz ana shu g'iybat hidini hid o'rganimizdan toza havoni farqiga bormay qolganmiz. Xuddi shunga o'xshaganda ko'zimiz zino qilaverganligidan, ishtonsiz avratini ochib yurganlarni ko'raverganligimizdan oddiy narsa bo'lib ketgan. Hajga borgan birodarlar, o'sha 20 kun yurganmisiz, 30 kun yurganmisiz, umuman ayol kishi unaqa avrat ochilgan holda yurmaysiz. 20 kun, 30 kun yurgansan keyin kelsangiz, nadagilar shaytonga o'xshab ko'rinadi. 5-6 kundan keyin normalroq bo'lib qoladi ham. Ya'ni ko'zingizga o'tirib qolgan bo'ladi hali. Zino ana shu kiyimni yo'qligidan boshlangan ekan. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta, obuna bo'lishni unutmang.